Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda 25 may kuni rasman tugaydi. Barcha ogoh bo'lsin. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, 25 may kuni barcha maktablarda 2022-2023 o'quv yili yakunlanib, so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari bo'lib o'tadi. So'nggi qo'ng'iroq tadbirlari soat 8:00 dan 9:00 ga qadar ilmni qadrlang, ilmga intiling shiori ostida tashkil etiladi. Shuningdek, so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari uchun turli xil pul yig'imlari ham qat'iyan taqiqlangan deyiladi ma'lumotda.